Yoshlarni qiynayotgan muammolarni hal etish maqsadida ular bilan ochiq muloqotlar, sayyor qabullar o'tkazish an'anaga aylanib ulgurdi. Uchrashuvlar davomida yoshlar bilan yuzma-yuz gaplashib, ularning masalalari yuzasidan mas'ul idora va tashkilotlar rahbarlari fikrlarini tinglash hududlarda o'zining yaxshigina samarasini beryapti. Biroq bilasizmi, vaziyat hammada ham bir xil emas. Masalan, Jizzax viloyati Do'stlik tumanida yashovchi Umurzoq Safarov tadbirkorlik uchun kredit olmoqchi edi, ammo uning harakatlari bir yildan buyon samara bermayapti. Muxbirimiz holatni o'rgandi. Muxbirimiz kredit berishi kerak bo'lgan tijorat banki va sektor mutasaddilari bilan birga bu holatga oydinlik kiritdi. Umurzoq Safarov Do'stlik tumani G'afurg'olam mahallasida yashaydi. Oilaviy tadbirkorlik, novoylik bilan shug'ullanadi. Ishini kengaytirish, qolipli non ishlab chiqarish sexini ochish, unga zarur uskunalarni olib kelish, yangi ish o'rinlar yaratish uchun 2020-yil mart oyidan buyon kredit olishga harakat qiladi. Hatto joriy yil 22-23 yanvar kunlari respublika ishchi guruhi tomonidan o'tkazilgan ochiq muloqotda ham o'z muammosini o'rtaga tashlagan, ammo hozirgacha biror natija yo'q. 2020-yil har bir oila tadbirkor yo'nalishida Xalq bankiga kredit topshirgandim, hujjatlarim 33 million kredit, shu qolipli non yo'nalishida so'ragandim. Hujjatlar olib borgan vaqtim 5-mart kuni edi. 15-martgacha chiqarib beramiz deb aytdi. Lekin hali chiqqan yo'q. Umurzoq non va non mahsulotlari sexini ochish uchun joyni ham hozirlab qo'ygan. Kredit ajratilsa, jihozlarni olib kelib o'rnatsa bo'ldi. Mahallada yagona bo'lib turgan ushbu novvoyxona faoliyati yanada kengayadi. Bu masalada Xalq banki Do'stlik tuman bo'limidan kredit nega chiqmayotgani bilan qiziqdik. Safarov Umurzoqni krediti bo'yicha 231 qarori 8 bandi bo'yicha mahsulot yetkazib berilgandan keyin kredit chiqarilish kerak. Bu yigitga biz kafolat xatlarini berganmiz. Haligacha mahsulot yetib kelmagan, lekin bank tomonidan qilinadigan o'sha etaplarning hammasidan o'tib bo'lgan. Shartnoma masalasi ham ta'minotchi tomonidan sog'liqda qarzdorligim bor deyapti. O'shaning uchun boshqa ta'minotchi topyapti hozir, o'sha boshqa firma topyapti. O'sha firmasiga mahsulot yetkazib bergan kuni kredit mablag'ini chiqarib beramiz. Kredit chiqishi nega kechikib ketayotganligi Umurzoqning o'ziga ham tushuntirildi. Bank tarafidan qilinishi lozim bo'lgan barcha jarayon amalga oshirib bo'lingani ta'kidlandi. Bu masalada yana bir mas'ul, 3-chi sektor rahbaridan ham izoh olishga harakat qildik. Sektor rahbari Bunyodkor mahallasidagi murojaatni o'rganish uchun ketganligini aytgan sektor kotibi holatga izoh berdi. Fuqaro Safar Umurzoq non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha bizga murojaat qilgan kredit olishdan, o'sha kredit hujjatlari rasmiylashtirilib, bu o'zimizga tegishli bo'lgan Xalq bankiga taqdim qilingan. Ayni vaqtda uning ta'minotchi bilan bog'liq masalalar bo'lganligi uchun kreditlar chiqishi sal cho'zilib ketgan. Ta'minotchi topildi unga. Yaqin kunlar ichida chiqarib beriladi kreditlar.